Assalomu alaykum azizlar. Xo'p, demak o'sha kutgan vaqtinglar keldi. Ozgina bo'shadim va bugun sizlar bilan HTML CSS'dan boshlab web dasturlashni front endini o'rganish uchun pog'ona qo'yamiz. Xo'p, HTML nima va CSS nima? Bular haqida ozgina gaplashishimiz kerak. HTML CSS haqida juda ko'p savollar berishadi. Shu bilan boshlaylar deganim uchun savollar ko'payib ketdi. O'shaning uchun savolga hojat yo'q. Bu videoni YouTube'ni o'zidan ko'rib, like bosishga harakat qilinglar, kommentlarni yozinglar, savolinglar nima bo'lsa kommentda yozinglar, men qo'limdan kelgancha javob beraman. Hech kimni xafa qilmaslikka harakat qilaman. Va yana bitta narsa, bu kursimiz professional kurs bo'ladi. Ya'ni YouTube'dagidek oddiy, shunchaki tashlab ketilgan yoki ko'rilish uchun qilingan kurs bo'lmaydi. Men o'zimni nimadagi platformadagi anaqa web dasturlash front end kursini sotuvdan oldim. Va u kursni hammasini sizlar bilan boshqatdan YouTube'da nima qilamiz? O'rganishni boshlaymiz. Demak, HTML va CSS nima? Bu sizlar uchun dasturlashni boshlanishi bo'ladi va HTML dasturlash tili emas. HTML to'lig'i bilmayman. Hypertext Markup Language bo'lishi kerak katta ehtimol bilan. Va qisqartmasi HTML. Bu HTML HTML demaylar. Okay, HTML demaylar. Shunchaki HTML deyla. Tilinglarni chiroyli qilinglar birinchi navbatda. Demak, ketdik, unda boshlaymiz va esinglardan chiqmasin, man ko'rsatayotgan narsalarni o'zinglar bir marta qilib ko'rishinglar shart. Birinchi ko'rib chiqinglar mani videomni, diqqat bilan tinglanglar va undan keyin iloji bo'lsa yoningizda bitta telefon ochib qo'yinglar. Telefoningizga qarab yozinglar yoki agar kompyuterlar bo'lmasa telefonni o'zidan ham o'rganib, telefonni o'zidan ham qilsanglar bo'ladi. Man linkda Play Market'da bitta application bor, HTML sahifalaringni JavaScript bilan birgalikda ishlatish uchun yordam beradi. HTML JavaScript CSS fayllarini bitta IDE bor, editor bor, o'shani olib bemalol ishlatishinglar mumkin. Xo'p, ketdik, unda ko'p sayramaymiz, boshlaymiz videomizni. Xo'p, bu ekranda ko'rib turganinglar HTML uchun qisqa tushuntirish bo'ladi. Faqat HTML emas, HTML, CSS va JavaScript. Bular nima uchun uchalasi bitta joyda ishlatiladi? Shuni tushuntirishga harakat qilaman. Darslarimiz HTML'dan boshlanadi. E'tibor qilinglar, shu yerda ko'rib turganinglar HTML, ya'ni insonni tanasini faqat suyagini o'zi, tushundinglarmi? Unga tashqi ko'rinish bersanglar, ana o'shanda CSS bo'ladi. CSS qo'shiladi, to'g'rirog'i. CSSni qisqartma bo'lmagan holati Cascade Style Sheet bo'lsa kerak katta ihtimol bilan. Ya'ni insonni nima desam suyagi, ya'ni bunaqa holatda deb tushunsanglar ham bo'ladi, xohlasanglar bitta uy tasavvur qilinglar, uni endi qurayotganinglarda u HTML bo'ladi. Unga qurilishini tugatib, unga dizayn berganinglarda, rang berganinglarda, eshiklarini qo'yganinglarda, derazalarini ta'mirlaganinglarda unga CSS qo'shgan bo'lasizlar va nihoyat uni simlarini ulaysizlar yoki suvlarini ulaysizlar, unga harakat bag'ishlaysizlar, ana o'shanisiga JavaScript deb tushunsanglar bo'ladi. Bu yerda ham chiroyli o'rnak berilgan, bunaqa rasmlar bilan tushuntirishga harakat qilaman zerikmasligingiz uchun. Boshqalarga o'xshab kitobdan misol keltirmayman, chunki HTML bilan CSS to'g'risi juda juda oson va sizlarni qo'rqitishni xohlamayman, o'shaning uchun qiziq o'rganishga harakat qilamiz. Demak, HTML qismlari haqida to'xtalamiz. Faqat hozir HTML, CSS, JavaScript nimaligini bilaylik. HTML bilan, CSS bilan va Bootstrap degan CSS'ni Bootstrap degan framework bor, dizayn berishimiz uchun osonlashtirilgan responsiv qulayliklari bor ichida va hokazo. Uni shu uchalasini birga qo'shib chiqaringlar, HTML bilan CSS bo'lsa bu HTML'ni o'zi, HTML bilan CSS, HTML, CSS va Bootstrap bilan birgalikda. Uni keyintirib Superman'ga anaqa aylantirishgan holati HTML, CSS, Bootstrap, JavaScript, ya'ni bitta application chiqara olasizlar degani. Backend siz bitta chiroyli application chiqara olasizlar degani. Va Superman hamma narsani qila oladi. O'shani uchun Superman qo'yilgan. Xo'p, manimcha tushundinglar bularni. E'tibor qilinglar, shu yerda HTML qismlari haqida tanishamiz va faqatgina HTML bo'ladi darsimiz. Qo'limdan kelgancha 3ta 4ta video qilishga harakat qilaman. Uzun uzun. Bu arada savollar keldi. Nima uchun darsda bunaqa qisqa deb? Men u yoqda platformada yuklagan qisqa qisqa darslarimni sizlarga YouTube'da bepul ko'rsatyapman. O'shaning uchun darslarimiz qisqa, YouTube'da boshqa qisqa video qo'ymaslikka harakat qilaman qo'limdan kelgancha. Okey, bularni keyin videoni YouTube'dan ko'rishga harakat qilinglar, chunki YouTube ni algoritmiga tushib olishimiz kerak biz. Tushib olgandan keyin sekin sekin kurslarimiz ko'payishni boshlaydi o'zidan o'zi va sizlar bepul o'rganishga harakat qilasizlar. Okey, HTML'ni ikkita qismi bor HTML haqida o'rganamiz, chunki CSS ni vaqti kelganda, Bootstrap'ni vaqti kelganda, JavaScript ni vaqti kelganda o'rganamiz, lekin hozir bizani ish hozircha faqat HTML'ni o'zi. Okey, HTML iki qismdan iborat. Xuddi insonni tanasiga o'xshab iki qismdan iborat. Bittasi bosh qismi, ya'ni head qismi. Inglizchada header deyiladi. Ya'ni boshliq qismi desanglar ham bo'ladi. Bosh qismi.
Çünkü baş kısmımızda ne var? Bar gözlerimiz var. Yani korunuş kısmımız baş kısmımızda. Body kısmı var. Body tane. Yani baştan pası tane. Çünkü İki de kısmı var. Ve HTML absolutna juda oson dasturlaştırılı. Fakat etibar bilen tingleyle, etibar bilen koriyle, sağlayla bosa, qiynel meysile, xavatır ameyle özüm cevap veremem. Okey, endi başka resimdeki hem kadelik. Bir oda HTML, bizden asosiy mavzuyumuz bogan uchun HTML'ni tushuntiraman. HTML shunchaki oddiy sahifani o'zi bo'ladi boshida. Va unga bize dizayn verişimiz, yani hiç bo'lmasa bitta qizil rangni berishimiz uchun CSS'den foydalanishimiz shart. Çünkü ilham, yani CSS ne mekan, CSS dizayn eken. Çündüyüm. Ondan tashqari shu yerda bitta rasm bor, chiroyli qilib tushuntirishgan. HTML insonning suyagi, JavaScript JS qisqartmasi JavaScriptni. JavaScript uni qon tomirlari, qon tomirlarni bilasizlar, inson ko'rinishi bilan juda sodda narsaga o'xshasa ham ichida milliontalab qon tomir bor. Shu sochni o'zini oladigan bo'lsak, sochni o'zida ham miya tomirlariga ulangan, tishlarimizni miyaga ulangan qismlari bor. Ular backend qismiga ko'p kirib ketadi. O'shaning uchun JavaScript qo'yilgan bu yoqda va bu yoqda CSS qo'yilgan. CSS qaranglar, insonning tashqi ko'rinishi, tushundinglarmi? O'shaning uchun dasturchilik ikkiga bo'linadi. Bittasi frontend, bittasi backend. Ya'ni backend shu qon tomirlarni ulash uchun qaraydi. Frontend tashqi ko'rinish chiqarish uchun mas'ul bo'ladi. Manimcha tushundinglar mani nima deyotganimni. Agar tushunmagan bo'lsanglar, savolinglar bo'lsa, pastda yozinglar, men javob beraman sizlarga. Okey, unda boshlasak bo'ladi HTML'ni o'rganishni. HTML'ni o'rganishni iloji boricha ko'p gapirganimdan ko'ra ko'proq kodda tushuntirishga harakat qilaman sizlar uchun va kodda osongina o'rganasizlar. Demak, birinchi navbatda bizga IDE kerak bo'ladi. IDE sifatida xohlagan IDE'ni tanlasanglar bo'ladi. IDE nima edi? IDE editor, to'g'rirog'i editor. Editor nima edi? Bizani kod yozishimiz uchun kerak bo'ladigan dastur deb tushunsanglar bo'ladi. Ya'ni biz kod yozamiz, tapda chiqarib beradi, ishimizni anchagina osonlashtiradi. Kodlarni xatoligini yozmasi oldi chiqarib beradi, shu yerda xato qilding, yani ishlatmasi oldi chiqarib beradi. Shunga o'xshagan qulayliklar bo'lgani uchun biz IDE'lardan foydalanishimiz kerak deb hisoblayman. Hani IDE'dan foydalanmasanglar, agar xohlasanglar, Notepad'da ham yozishinglar mumkin. Shu ko'rib turganinglar, Notepad, Windows'da ham Notepad bor, unda ham foydalanishinglar mumkin. Hech kim sizlarga hech narsa demaydi. Okey, sizlarga birinchi navbatda maslahat berishim, manimcha Sublime bo'lsa kerak, bilmayman. Sublime bepul emas, lekin bepul versiyasi bemalol ishlaydi. Sizlar xohlaganda olib ishlatishingiz mumkin. Lekin sizlarga eng katta maslahat beradiganim Visual Code. Tushundinglarmi? Visual Code'ni o'rnatish, hozir hammasini o'rnatishni ko'raman, ko'rsataman. Menga oson usuli Sublime edi, faqat sizlarga o'rnatishni ko'rsatish, lekin qolganlardan ham foydalansanglar bo'ladi. Keyin professional ishga o'tganingizdan keyin WebStorm'dan foydalansanglar bo'ladi. Men ishlash uchun WebStorm'dan foydalanaman. Xohlasangiz sizlar ham ishlatishingiz mumkin. WebStorm faqat pullik pulini to'lab yoki crack versiyalarini o'zingizga qolgan ishlatishingiz mumkin. Demak, birinchi navbatda xohlasangiz kerakli Sublime'dan boshlaylik. Sublime Sketcher Desktop deb yozinglar, agar ruschaga shuncha o'rgangan bo'lsanglar, agar inglizchada bo'lsa download free deb yozinglar eng yaxshisi. Okey, qaranglar, softportal.com'dan chiqib keldi, sublimetext.com'dan ham chiqib keldi. Bu sublimetext.com o'zining ofitsial saytiga kirishinglar, shundan sketchat qilishinglar mumkin. Okey, qaranglar, bu yoqda shu yoqda Windows'niki bor. Windows'larni 64 yoki 32 bitligiga qarab sketchat qilsanglar bo'ladi. Sketchat qilgandan keyin qiyin emas, bu yoqni ko'rishim shart emas. 2 marta ustiga bossasizlar, nima chiqsa next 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 qilasizlar. Ya'ni agar ruschada chiqsa dali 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 qilasizlar. Bo'ldi, shu bilan ustunovka qilib oladi va sizlarni rabochiy stolingizga chiqadi. Agar rabochiy stolga chiqmasa, pastda shu chap taraf pastda nima bo'ladi? Pusk tugmasi bo'ladi sizlarda. Pusk tugmasini xohlasanglar bosinglar o'zingizlar va sub deb yozsanglar chiqib keladi. Sub deb yozsanglar chiqib keladi Sublime. Ustiga bir marta bossanglar kodinglarni ochib beradi. Bu bizani editorimiz hozir. Tushundinglarmi? Va bu editordan foydalanishingiz majburiymi? Albatta majburiy emas. Xohlagandan foydalaninglar. Lekin mayli, xohlasanglar hozircha shu Sublime'dan ko'rsatishga harakat qilaman. Undan tashqari Visual Code bor. Visual Code download qilishimiz mumkin. Visual Code'ni ham ko'rib turibsizlar shu yerda. Okey, menda Linux'ni chiqarib berdi, lekin sizlarda Windows'nikini chiqarib beradi. Bir marta bossasizlar sketchatga, sketchat qilib bo'lguncha kutib turasizlar. Uni ustiga bossasizlar sketchat qilib bo'lgandan keyin next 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 qilasizlar bo'ldi. Boshqa hech narsa emas, ya'ni hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Tushundinglar degan umiddaman. Yani, ularni ko'rsatishim menimcha juda ham maydalashib ketgan bo'laman deb hisobladim. O'shaning uchun bitta-bitta ko'rsatib o'tirishni lozim topmadim. Xohlasanglar bracket bor, xohlasanglar atom bor. Atom download qilinglar. Eng yaxshisi shu menimcha atom hackable editor. Bemalol sketchat qilib ishlatishingiz mumkin. Ko'rganingizdek Linux'niki bor, Windows'nikini xohlaganini olib ishlataveringlar. Endi bu narsalarga ko'p to'xtalmanglar. Uni bu bunaqa ishlatar ekan, bu bunaqa ishlatar ekan, Kevin Mitnick bunaqa ishlatar ekan, u narsalarga ko'p boshlarni qotirmanglar. Insonlar bitta editor bilan, ya'ni oddiy notepad bilan qo'lda yozib oyga chiqishdi. O'shaning uchun hech menimcha bunaqa narsalarga boshlarni qotirmanglar.
Okay, Sublime'ni SketchUp qildik deb hisoblaymiz. Masalada Windows bo'ladi albatta. Menda hozir Linux, hech qanaqa farq bo'lmaydi. Birinchi sahifa ochganingizdan shunaqa sahifa ochilishi mumkin. Agar ochilmasa, File tugmasiga bosasizlar, New File'ga bosasizlar. Tushundingizmi? Yangi bitta fayl ochib beradi. Mana bizga ham ochib berdi. Va undan keyin buni сохранить qilishimiz kerak. Ruschada сохранить, inglizchada save. Tushundingizmi? Endi sizlarda qanaqa bo'lsa, menda inglizcha, sizlarda ruscha bo'lishi mumkin. Sizlarda сохранить bo'lib turadi. Xohlasangiz Ctrl bilan S ni bosinglar. Ctrl S, tushundingizmi? Ya'ni Ctrl bor, chap qo'lda shu Ctrl, ya'ni to'lig'i Ctrl bilan S tugmasini bosinglar. S tugmasini bosinglar. Okay, bosdim. Qaranglar, men uchun menga save qiladigan klasoriyni belgila deyapti, ya'ni pezini belgila. Ya'ni qayoqda сохранить qilmoqchisan? Xohlasang robot stolda qilishing mumkin, xohlagan joyda qilishing mumkin deyapti. Sizlarga sal boshqacharoq narsa chiqadi Windowsda katta ehtimol bilan. Xohlagan papka intallaysizlar, papkalaringizni intallaysizlar, yangi papka ochib chiqishingiz ham mumkin, farqi yo'q. Faqat e'tibor qilishingiz kerak bo'lgan joyi yo'q. Shu misol uchun men desktopni ichida, codesni ichida qilmoqchiman hozircha. Va men ismini xohlagandek qo'yishim mumkin. Faqat maslahatim boshida index qilinglar sizlar ham. Index chunki root faylda indeksda yoziladi. Index ismi index bo'lishi kerak. Index dedim. Tushundingizmi? Xohlasangiz o'zingizning ismingizni beringlar, xohlasangiz tug'ilgan yillaringizni beringlar, farqi yo'q. Ismini hech qanaqa farqi yo'q, tushundingizmi? Men index dedim. Meni xohishim bo'yicha bu nuqta degandan keyin bunisi majburiy HTML deyishingiz kerak. Qisqartmasi bu, tushundingizmi? HTML va enter tugmasini bosasizlar yoki save yoki сохранить tugmalari chiqadi, o'shanga bosasizlar xullas va sahifalaringiz ochiladi. Sahifa ochilgandan keyin sinab ko'rish uchun agar sizlar ham Sublime da bo'lsangiz, boshqada sal boshqacharoq Sublime da bo'lsangiz, HTML deb yozasizlar. Agar adashmasam, men ham esimda chiqib ketgan Sublime da ko'p kod yozmayman, chunki HTML dedim, tab tugmasini bosaman, HTML ekan. Qaranglar, HTML deb tab tugmasini bosgandan keyin menga nima qilib berdi? Sahifamni asosiy qismini chiqarib berdi deb tushunsanglar ham bo'ladi. HTML'ın asosiy kodları. Boya nima degandim? HTML iki qismdan iborat degandim. Bittasi header qismi, ko'rganingizda, yana bittasi body qismi. Tushundingizmi? Xohlasangiz, sekin-sekin kod yozib o'rganamiz, xavotir olmanglar. Shoshmanglar faqat. Okay, bu narsani boshqatdan bitta-bitta yozamiz, chunki tushuntirib berishim kerak bo'lgan qismlari bor. Okay, birinchi navbatda doc type HTML deb yozishimiz kerak shu holatda. Doc. Bir daqiqa kutibmaysizlar, doc. Type HTML dedim. HTML kichkina deyil. Doctype'ni ham kichkina desanglar bo'ladi, farqi yo'q uni. Shunchaki kattada o'rganib qolganman, sizlar ham kattada yozishingiz mumkin. Bu doctype'ning tarjimasi ma'nosi document type HTML, tushundingizmi? Dokumentimni turi HTMLligini bildirdim men, tushundingizmi? Undan keyin kelasizlar HTML etiketini ochishingiz kerak. HTML etiketini ochish uchun etiket ochib yopilishi degan narsa bor HTMLda. Etiketni ochishingiz shunaqa holatda bo'ladi. HTML deb yozdim, ko'rdingizmi? Va etiketni yopilish holati bo'ladi. Shunaqa holatda. Qaranglar, slash belgisini HTMLdan oldin qo'yasizlar, undan keyin HTMLni yozgandan keyin qavsiylarni yopasizlar. Tushundingizmi? Yo'q-da, mantiq bunaqa qiyin emas. Shunda ham HTMLni ochdim, HTMLni yopdim. Tushundingizmi? Va bu HTML etiketlari deyiladi. Etiketi to'g'riroq, bittasi ochilish etiketi, bittasi yopilish etiketi. Aslida o'lganda bitta etiket. HTML etiketini orasida yozilgan hamma narsa nima bo'lar ekan? HTML etiket HTML sahifasining ichiga kirar ekan, tushundingizmi? Keldim bu yerdan men, enter tugmasini bosdim, pastga tushirish uchun, ya'ni to'g'ri qilib yozib ketsak ham bo'ladi, kodimiz juda xunuk bo'lib ketadi. HTML ning orasiga tushdim, qaranglar, bu HTML bilan bu HTML ning orasiga tushdim va birinchi qismimni, bosh qismimni yozishim kerak, tushundingizmi? Head dedim. Osonroq yozish xohlasangiz, agar head degandan keyin, qaranglar, to'g'ri yozishga, to'g'ri o'qishga harakat qilinglar. Head degandan keyin tab tugmasini bosinglar. Tushundingizmi? Tab tugmasini bossangiz sizlar uchun tugatib beradi, ochib yopib beradi. Oson bo'ladi bu, tushundingizmi? Ishingiz anchagina osonlashadi. Tabni bosdim, qaranglar, head deb tugatib berdi. Yana bitta enterni bosib qo'yinglar, chunki head ichiga ko'p narsa yozamiz biz. Tushundingizmi? Va head yopilgan, ko'rdingizmi? Bular ikkalasi HTMLning ichida. Faqat bu yerda doctype HTML deb yozdik. Buni yopilishi yo'q, shundoq ham ochib yopilgan bo'ldi, tushundingizmi? Bunga e'tibor qilmanglar. HTML etiketini ichida e'tibor qilinglar. Men head etiketimni ochib yopdim. Tushundingizmi? Va head etiketidan keyin nima bor dedim? Tanamiz bor dedim. Tanamizni yozishimiz kerak. Body. Tushundingizmi? Body degandan keyin tab tugmasini bosasizlar. Bu yerda tabni ko'rmaganlar bo'lishi mumkin, shu yerdan ko'rsataman. Shu yerda chap qo'l tarafda tab, tushundingizmi? Juda ko'p kishi so'radi, tab qayoqda, tab qayoqda deb. G'alati bo'lib qoldim men ham, nahot kitobni bilmasanglar. Tabni bosasizlar, bo'ldi. Xullas, shift chap qo'l shiftni tepasida caps lock bor, uning tepasida tab bor. Shunga bitta bosasizlar, body ochildi, ko'rganingizdek, ochildi va yopildi buringlar. Enter tugmasini ham bosib, buni ham ichini ochib qo'yaman. Shu ikkalasini ham ichini ochib qo'yishimiz mumkin. Qaranglar, bu yerda head etiketi bor. Head etiketi xohlasangiz tag deyinglar, xohlasangiz etiket deyinglar, xohlasangiz element deyinglar.
Xolisiyle o ile isim veriyle farklı yok. İşte şimdi bilseyle bu gene. Okey, ben bir yolda head etiketini açtım, yaptım. Body etiketini açtım, yaptım. Şimdi diyelim. Head etiketin içi de ben kozlarımını, kulağımını, umama gende, saçımını, şuna kadar sallarımını, stilini, dizaynını verişim mümkün. Body kısmında ben fakat yine tanımını kırdışım mümkün. Çünkü oldu mu? Kollarımını, ayaklarımı kırdışım mümkün. Bu hoş gibi olur. Ve head'ni içi de title kuleyliği gibi var. Title kuleyliği gibi hemen. Title kuleyliği var. Bu title etiketinin içi de bize sitemizin sarlafkasını yazamız. Şimdi diyelim sarlafka. Uzbekçe'de ismi sarlafka. Geliyle hoklasıyla bir oda misal kılıp göstermem. Webwolf team değil misal tarikası da. Bu bizden sarlafkamız buldu. Şimdi diyelim. Ve bu sarlafkamız sitemi kayağı da korunadı. Sitemi tepesi de korunadı. Hani bu kodun hazırsızlığı tepe katta kılıp göstermem. Alacı barca. Çünkü telefondan koruyatkarlığı buluşu mümkün. Agar katta qila olmasanglar control tugmasi bilan, agar sizlar nimada bo'lsanglar, laptopda bo'lsanglar, ya'ni notebookda bo'lsanglar, controlni bosib turinglar, ikki barmoq bilan touchpad nimada o'ynasanglar katta kichik bo'ladi. Yo agar Windows oddiy anaqada bo'lsanglar, menga o'xshab Mac'da men shundoq tepaga ko'tarsanglar bo'lgan controlni bosib. Tushundinglarmi? Okay, endi nima qilishim kerak? Endi buni sahranit qilishim kerak yana bir marta. Tushundinglarmi? Sahranit qilingan, men ism belgilashim shart emas, shunchaki control bilan set tugmasini bosishim kerak. Yoki bo'lmasa file tugmasidan borib save tugmasiga bosishim kerak. Ya'ni buni doimiy tarzda shundoq qilib yechilayotir, to'g'rimi? O'shaning uchun control bilan seni birgalikda bosinglar. Oldin control, keyin save. Juda sodda qilib tushuntiryapman. Bu orada aytib yubormaysizlar. Ba'zi birlar balki kompyuter yaxshi tushunar, ba'zi birlar yaxshi tushunmaydi. Juda ko'p joyda boshlang'ich bilimlar berilmagani uchun iloji boricha sodda qilib tushuntiryapman sizlarga. Control bilan seni bosasizlar. Bosdim. Tepada ham dumaloq narsa bor edi. Qarayla hozir men bitta o'zgarish kiritdim. Tepaga shu mishkan olib borgan joyga qaranglarda HTML index HTML to'g'risida qarayla X bo'lyapti hozir ustiga borsam o'sha yerda dumaloq turibdi. Agar buni men save qilsam dumaloq yo'qoladi. Tushundinglarmi? Qarayla hamma yerda shunaqa. Control bilan save bosdim. Qarayla yo'qoldi, dumaloq ketdi. Ko'rdinglarmi? Yana o'zgartirish kiritaman, yana dumaloq kelib qoldi, ya'ni unsaved. Men buni bossam saved bo'ladi. Tushundinglarmi? Buni o'chirib tashlayman badiiy ichidagini hozircha va buni qanaqa qilib ishlatamiz? Buni ishlatish juda ham oson. Agar sublime'da bo'lsanglar, mishkan ikkinchisini bosasizlar va bu yerda Открыть в браузер degan joyi bo'ladi katta ehtimol bilan ruschada. Inglizchada Open in browser degan joyi bor. Ko'rdinglarmi? Ya'ni browserda och, tushundinglarmi? Buni shunchaki browserda ochishingiz kerak. Bir marta bosinglar bo'lgani ochib beradi oson usuli. Agar yo'q, oson usulini ko'rsatmaymiz deki, men boshqa ideadaman, notepadda yozyapman desanglar, sizlar buni qayoqda save qilgan bo'lsanglar, o'sha yerga kirishingiz kerak. Save qilgan, ya'ni sahranit qilgan joyingiz ham tepada yozilgan. Qaranglar, desktop, ya'ni rabochiy stol. Onun içinde codes degan papka bor, onun içinde index.html. Tushundinglarmi? Bu xohishga bog'liq. Qayoqda save qilganmisizlar, o'shanga kirishingiz kerak. Men keldim, desktop ichiga kiraman. Undan keyin codes degan folder bor ekan. Okay. Codes folderining ichida index.html bor ekan. Mana index.html. Tushundinglarmi? Qayoqda qilgan bo'lsanglar, o'shani ochasizlar xullas. Xohlasanglar shu yerdan kelib, open containing folder desanglar ham birdaniga ochib beradi papkani. Faqat bu default sifatida Visual Code qolib ketib deb ko'rmaysizlar. Open containing folderga bossanglar ham sizlar folderingizdan chiqarib beradi. Tushundinglarmi? Okay, papkani bir ilojini qilib topdik xullas. Undan keyin kelasizlar ikki marta ustiga bosasizlar bo'ldi. Ya'ni browseringizda bo'lishi kerak. Menda hozir Google Chrome bor va Firefox bor. Sizlarda Internet Explorer bo'lishi mumkin. Endi boshlayotganlar Internet Explorerni iloji bo'lsa tag tugi bilan o'chirib tashlanglar. Yangisi bo'lmasa, Edge bo'lmasa agar Firefox yoki eng yaxshisi Google Chrome install qilib olinglar. Developer tool'lar bor bilan hammasini ichida yetarlicha o'shalardan foydalanishingiz uchun. Tushundinglarmi? Demak keldim men 2 marta ustiga bosaman. Agar 2 marta ustiga bossanglar ochilmasa Open with degan joyi bo'ladi Windows'da. Открыть с помощью bo'lsa kerak ruschasida. Kirasizlar browseringizdan tanlab ochasizlar. Tushundinglarmi? Men shunda ham 2 marta ustiga bossam Firefox ochib beradi menikini ham. Bosdim 2 marta ustiga. Okey, qarayla bizdan sahifamiz ochildi. Sahifamiz ochildi ochilishga. Faqat sahifamiz oppoq sahifani o'zi, chunki ichida hech narsa yozmadik. Tepada e'tibor qilinglar, Webwolf team kapti. Ko'rdinglarmi? Sarlavha degandim. Ya'ni saytimizni sarlavha qismi tepada yoziladi degandim. Bu bosh qismi. Ya'ni shu qismini sizlar bosh qismi deb tushuninglar, xohlasanglar. Tushundinglarmi? Mana bu qismi esa bu oppoq turgan qismi badiiy qismi, tana qismimiz. Tushundinglarmi? Men head qismimni yozdim. Eng yaxshisi qarayla, kod yozayotganingizda bu sizlarga qisqa maslahat bu. Kod yozayotganingizda agar katta dasturni ustida ishlamayotgan bo'lsanglar, eng yaxshisi brauzeringizni mana bu yerda tursin, brauzeringiz ochiq holatda tursin. Tushundinglarmi? Kodinglarni ham salgina kichraytirib olsanglar bo'ladi bu tarafga. Qaranglar, ikki tarafga ham chiqsin, tushundinglarmi? Mana narigi oynaga o'tib ketmasin deb sekin bordim. Okey, ko'rganingizdek, bu yerda men kod yozaman. Kodimni live tarzda, ya'ni jonli tarzda bu yerda ko'rib boraman. Shu refresh tugmasiga bossam bo'lgani. Tushundinglarmi? Nima demoqchiman? Masalan, Redwolf team emas, Redwolf
akademiya yazdım misal tariqasida yoki bo'lmasa Redwolf Team undo belgilarini qoldirdim misal tariqasida. Men save qilishim kerak. Control C ni bosdim. Undan keyin keldim, men bunga refresh qilishim kerak. Qaranglar, hali o'zgargani yo'q. Men keldim, men bu tugmaga bossam refresh qilib beradi. Tushundingizmi? Bosdim refreshga, qaranglar, undo belgisi ham keldi. Tushundingizmi? Shuning uchun yonda ochib qo'ysanglar, ochib yopib o'tirmaysizlar. Doimiy tarzda boshingizlar qotib ketmaydi. Body qismida xohlagan narsa yozishingiz mumkin. Bu body qismi deb yozdim. Ko'rdingizmi? Body qismi deb yozdik. Okay, endi qayoqda ko'rinadi? Bu birinchi marta save qilishim kerak buni. Yana bir marta o'shaning uchun men Sublime'dan foydalanmayman. Keyinchalik Visual Code'dan foydalanamiz. Eng yaxshisi shu Visual Studio Code. Ko'rdingizmi? Buni auto save'lari bor. Bunda ham bo'lish kerak katta ehtimol bilan. Lekin men Sublime'da ishlamagan uchun biror narsa deya olmayman. Balki auto save bordir bunda ham. Aybga buyurmaysizlar. Bir daqiqa bitta ko'rib olaylik qani. Buni preference qayoqda bo'lsa? View, go to tools. Developer. Ani vaqtingizni olishni xohlamayman. Ani bo'lish kerak katta ehtimol bilan, lekin Sublime'da ko'p ishlamaganim uchun bilmayman men to'g'risi. Ya'ni auto save deb nima nazarda tutyapman? Doimiy tarzda Control S Control S qilib o'tirmaysizlar. Tushundingizmi? Shundoq yozib ketaverasizlar, o'zi avtomatik tarzda nima qiladi? Control S qilib ketaveradi, avtomatik tarzda sozlab ketaveradi, tushundingizmi? Yo, boshlarni qotirmang, yaxshisi Sublime bilan huzur tushunmayman. Ba'zida kamdan-kam ishlataman bunda. Notepad sifatida foydalanaman buni. Control C'ni bosdim qo'lda. Keldim buni refresh qildim. Qaranglar, bu body qismi deb keldi. Kattaroq qilib ko'rsataman. Qaranglar, shu yerda foizni yozadi kattaligini. Katta qilib ko'rsataman. 250% katta qildim sizlar uchun. Bu body qismi deb yozdi. Sizlarga kichkinagina bo'lib ko'rinadi. Body qismi deb yozdik. Okay, endi sahifamizni nima qilishimiz kerak? Davom ettirishimiz kerak. Sahifamizni qo'shib ketishimiz kerak narsalarni va agar xohlasangiz, shu yerda ozgina tanaffus qilinglar, chunki bu kodlarni yozinglar, bir marta tushuninglar, undan keyin videoni davom ettiringlar. Ya'ni maslahatim bo'yicha yoki bo'lmasa ko'raveringlar, farqi yo'q. Oxirida ko'rib olganingizdan keyin hammasini boshqatdan takrorlasanglar ham bo'ladi, farqi yo'q hech qanaqa. Tushundingizmi? Okay, bu body qismi deb yozdik o'rganinglarday. Mana body qismimni ichidagi applicationlarni ekranga yozdirib berdi. Bu arada bu headni ichida faqatgina title bormi? Albatta, faqatgina title yo'q. Xohlasanglar buni sal kichraytiray, sig'sin hamma kodimiz. Buni ichida biz meta etiketlarni ham yozishimiz mumkin. Meta dedim, qaranglar, charset UTF-8 dedi. Bu kodni yozib qoldirishimiz kerak biz. Nima uchun yozib qoldiramiz? Bizning sahifamizda karakter setini, ya'ni umuman bo'lganda format deb tushuninglar, formatini UTF-8 da qilishimiz kerak. Hamma ikonlarimiz, hamma belgilarimiz ko'rinishi uchun, tushundingizmi? UTF-8 standart. Masalan, chunki Google'da ham UTF-8, tushundingizmi? Hamma veb-sayt UTF-8 dan foydalanadi. Meta charset UTF-8 qilishingiz kerak, tushundingizmi? Lekin qilmasangiz ham ishlayapti albatta, ko'rganingizda ishlab turadi. Ya'ni qoida bo'yicha yozishingiz shart. Undan keyin men meta name'la kiritishim mumkin. Meta dedim, faqat shu yerda name deyman. Meta name degandan keyin e'tibor qilinglar, yana bitta narsani tushuntirib ketaman. Bu yerda meta dedik, okay, faqat meta etiketini ochilish yopilishi yo'q. Tushundingizmi? Meta etiketi shundoq ham ochilib yopilgan etiket deb tushunsanglar bo'ladi. Bunga o'xshagan etiketlar bor. Buni birlamchi etiket deb ketaman, xohlasangiz, ya'ni bittalik etiket deb ketaman. Element farqi yo'q, buni tag deysizlar, farqi yo'q. Title ikkilamchi etiket bo'lsin. Ya'ni o'zimizcha qoida qildik hozir. Title ochilib yopilgani uchun ikkilamchi etiket, meta faqatgina ochilib o'zi yopilgani uchun avtomatik tarzda, demak, ham birlamchi etiket ekan. Biz uchun, bizning qoidamiz, Redwolf qoidasi uchun deyman. Meta name dedim va name'lariga title kiritishim mumkin. Bundan ko'paytiraman xohlasanglar. Ko'paytirishni qanaqa qilib qildim bu arada? Tez qildim men. Shundoq belgilaysizlar, Control C ni bosasizlar, Control C ni copy qilishni endi o'rgatish menimcha shart bo'lmasa kerak. Copy qilasizlar, pastga kelasizlar, paste qilasizlar yoki Control bilan V ni bosasizlar birgalikda, tushundingizmi? Bu yerda nima kiritishimiz mumkin? Keywords kiritishimiz mumkin. Keywords dedim. Okay, yana nima kiritishimiz mumkin? Description kiritishimiz mumkin. Bu yerdan keldim, description. Description kiritdim. Okay. Bu description meta name bular nima edi? Bularning contentlari bo'ladi va Google'da kimdir bizani qidirganda bu Google uchun yordamchi bo'ladi. Tushundingizmi? Bunga keyinchalik to'xtalaman, hozircha boshlarni qotirib o'tirmanglar. Content dedim. Contentiga misol uchun bizani applicationimiz nima bo'lishi mumkin? Misol uchun online kurs bo'lsin. Online kurs bo'lsin. Contentimiz. Bu yerda ham content yozishimiz mumkin. Bu keywordlar sifatida kiritiladigan contentlar, misol uchun bunga ham kirishimiz mumkin, online kurs dedim. Undan keyin virgulni yozdim. Virguldan ajratib ketaverishingiz mumkin. Yaxshi kurs deyishimiz mumkin, kurslarimiz yaxshi. Sifatli kurs deyishimiz mumkin, kurslarimiz sifatli. Sifatli kurs dedim. Undan keyin dasturlash kurs deyishimiz mumkin. Ya'ni bu shunchaki nima deydi? Google'da bizani kimdir qidirayotganda ularga keyword bo'ladi, kalit so'zlari bo'ladi, tushundingizmi? Description'iga bizani saytimiz nima
iş amalga oshiradi shuni yozishingiz kerak shuning bilan kontent dedim bunga keyinchalik to'xtalamiz hozircha boshlangan qotirmanglarga tushunmagan bo'lsanglar shunchaki yozib ketaveringlar tushundinglarmi kontent dedim bu arada shu bitta satrga sig'ib turibdi man faqat sizlarga katta qilib ko'rsatganim uchun qaranglar bitta satrda sig'ib turibdi katta qilib ko'rsatayotganim uchun pastga tushib ketyapti tushundinglarmi ya'ni sizlar ham pastga tushirmanglar keyin bitta satrda sig'sa bitta satrni o'zida yozib ketaveringlar bu yerdan name description descriptioniga bizda eng yaxshi onlayn kurslar mavjud. Misol uchun 5 yildan beri dasturlashdan dars berib boramiz. Misol tariqasida yozdim buni. İstegen derslerini ve sizin yazışıyla mümkün. Misal için, maşine satı diyen sayt buluşu mümkün mü? Özellikle bir oda, maşine satı buluş değilse, maşine satı buluş, maşinele kreditke, vakı kezi, vakı kezi yazısıyla. Çünkü deyilem keywordlarını, bir oda description'in izahını yazısıyla, uşa saytının maklaşını izahını yazısıyla. Çünkü deyilem, meta name'leri şundan ibaret, haklısıyla bulan yazması gibi mümkün. Bir oda hiç kanak uzgarış bu meyli. Karıyla save kıldım, kontrol ile seni bastım, keldim, refresh kılaman. Karıyla hiç narsa uzgarmadı. Bu inspect elementten kırıp görüşümüz mümkün. Bunge kinçeri tohtalama hazır, başıyla kotırış niyetim yok. Okey keldik. Endi bu kısımdan çıkıp asosiy kısımlarımız badide kılamız. Endi malum bir kısım to ki CSS'ke borma günümüzce het necide hiç narsa uzgarlatırmayım ben. Çünkü deyilem. Ve kaçın CSS'ke borsak ana oşa vakt kegen de man title içi de yok ki mesela head içi de doğru rağı head içi de umur orta özgürlükle kılışın mümkün. Misal için CSS koşu mümkün, JavaScript file'larını koşu mümkün ve o kadar. Okey geldik. Endi bu body kısmı. Endi sizlere savol. Şuna kadar sapsak. Bu body kısmı 2 dedim. Misal tarikası da. Bu kanaka halette korna dedi böyle sizler. Bir tane arsa HTML dasturlaş ve HTML tili de desek HTML tili de boş joylarni bittadan ortig'ini ahamiyati yo'q. Tushundinglarmi? Bo'sh joylarni bittadan ortig'ini ahamiyati yo'q. Tushundinglarmi? Nima demoqchiman? Misol tariqasida buni qaranglar, ketma-ket deb yozdim. Ya'ni tagma-tag qilib yozdim, to'g'rirog'i. Bittasini birinchi satrda, ikkinchisini ikkinchi satrda yozdim va o'rtasida bitta joy ham tashladim. Shunaqa ko'rinadi deb o'ylaysizlarmi? Bu dasturlash tili bo'lgani uchun ko'rinmaydi. Tushundinglarmi? Sizlarga bunaqa narsa chiqsa, cancel qilinglar. Sublime pul to'laysanmi deb iltimos qildi. Men keyinga qoldirdim. Okey, keldi. Endi ishlatib ko'ramiz. Buni keldim, refresh tugmasiga bosdim. Vo, qaranglar, bu yonma-yon tushdi. Hozirgina nima degandim? HTML tilida bittadan ortiq bo'sh joyning ahamiyati yo'q. Bittadan ortiq deganim sababi ham shu. Qaranglar, bittagina bo'sh joy qoldirdi. Bu yerda bittagina bo'sh joy ko'ryapti. Tushundinglarmi? Qolganini ko'rmayapti. Ya'ni nechta joy bo'lgani bilan qolganini ko'rmayapti. Xohlasangiz probel qilib tashlashingiz mumkin bu yerda. Keldim, refresh qildim, baribir hech narsa yo'q. Ko'rdinglarmi? Bu hech narsa yo'q hozir aytgan narsam uchun. Bularni biza etiketle orqali nima qilishimiz kerak? Paretga qilishimiz kerak. Etiketle orqali ketma-ketligini qo'yishimiz kerak va asosiy narsa ham HTMLda shu narsalar. Etiketle ya'ni tagler, tushundinglarmi? Bodyga, headga, metaga, titlega o'xshagan tagler. Bu arada bular hammasi tagler, iloji boricha daftaringizga yoki notepadtami biron joyda nima qilishlarini yozib ketinglar. Menga o'xshab misol tariqasida kelaman bu yerdan. Hani o'rganayotganda shunaqa qilgan bo'lishim mumkin men ham. Keldim bu yerda title nima qilar ekan? Title deysizlar. Bu mandan sizlarga maslahat. Title sahifaga sarlavha uchun ishlatiladi. Ishlatiladi yoki ishlatilar ekan deb. Nima yozsanglar yozaveringlar, hech kim tekshirmaydi uni, o'zingizlar uchun qoladi. Ya'ni xohlasanglar ingliz narsa yozinglar, xohlasanglar o'zbekcha yozinglar, xohlasanglar kelsa narsangizlar, farqi yo'q, sizlar ishinglar. Shunga qaraganingizda sizlarga kelsa bo'lgani tushundinglar. Men buni misol qilib ko'rsatdim. Xohlasanglar yozinglar, xohlamasanglar yozib o'tirmanglar. Okey, endi buni men tagmatay qilib yozish uchun nima qilishim mumkin? Buni tagmatay qilib yozish uchun men ma'lum bir etiketlarni ichiga olib yozishim mumkin. Okey, ma'lum bir etiketdan foydalanishim mumkin. Misol tariqasida ko'rsataman, BR etiketi bor. Tapni bosdim, qaranglar, BR etiketi va bu ham birlamchi etiket sifatiga ishlatsak bo'ladi. Buni ham ya'ni ochilish, yopilishi bitta joyda. Tushundinglarmi? Ya'ni ochib yopilmaydi, bittagina ochiladi bo'ldi, shuni o'zi. Tushundinglarmi? BR brick bo'lsa kerak katta ehtimol bilan buni qisqartib bo'lmagan holatlari ancha sezilib ketgan. Shu yerda brick deb yozib ketaman. Aytib bermaysizlar. Bunga e'tibor qilmanglar. Xullas brick, tushundinglarmi? Men chalib ketdim JavaScriptdaman deb o'yladim. Brick, tushundinglarmi? Brick sindirish degani. Line ni kel, shu yerdan sindir. Tushundinglarmi? Sindirib keyin pastga tushadi. Qolgani pastdan tushadi, tushundinglarmi? Keldim, buni save qildim, Ctrl C ni bosdim. Endi shu darsimda hech bo'lmasa save qilishlarni doimiy tarzda qayta-qayta aytib ketaman, to'g'zilar ham o'rganguningizcha. Refresh qildim, qaranglar, takka tushdi, pastga tushdi, ya'ni tushundinglarmi? Bu birinchi satrimida, bu ikkinchi satrimida. Tushundinglarmi? Endi nima qildim? Nimani bildim men? Shuni shundoq copy qildim, qaranglar. Keldim, tashladim. Bu yerda 3 dedim misol tariqasida. Shu yerda ham 1 deylik, xohlasanglar. Bu 1, bu 2, bu 3, to'g'rimi? Shuni ham kichkina yozib qo'yaylik. Bu 1, bu 2, bu 3.
Ben bir ge bir er kaldırsam iki ge amal kıladım. Elbette kıymaydı çünkü uyu odayım. Biz Allah'ta kaldırışmamız gerekiyor. Çünkü diyelim save kaldım, refresh kaldım. Böyle de karıyla bu bir, bu iki, bu üç tıp ikinin üçünün yanından özüp gitti. Ben bunu yapas geçiriş için ama kılışım gerekiyor. Bir yer etiketini alıp bir odayım işletişim gerekiyor. Brick line kılışım gerekiyor. Yani line'ı sindirişim gerekiyor. Refresh kalemem. Elbette save kılmadım. Refresh kalemem. Karıyla bu body kısmı bir, iki, üç tıp tekme tekli bir özüp verdi. Üçüncüsü ge kaldırmayacağım. Sebep üçüncüden ki şunu dağılmış narsa yok. Kaldırsa ile işler söz gelmedi. Geldim taşadım. Save kıldım. Refresh kılamam. Karayla işler söz gelmedi. Bu arada Ctrl R'ni basıyla refresh kıladı. Kalkılacıyla şu düğmeye basıyla. Farkı yok. Bana karayla bunu gelmezsem işler söz gelmedi. Hani bunu ahırda kaldırış kaldırması değil. Uzun bizge bağlı kukla mesela kaldırması ile böyle. Hop. Endi. Endi yan aptan arsa var. Kalkılacıyla bunu tepesinden yazıyla. Kişi adına yazıyla bize. Lorem. Karayla. Lorem de tab düğmesini basıyla. Sizler için bir dünya söz çıkar verirdi. Bu lorem ne miydi? Bu lorem şunca ki dasturçilerini boş kontentlerini kana kadar example narsalar bilan to'ldirib ketish. Shuncha ki og'zidan chiqqan narsani yozib ketish aybki bilmaysizlar. Hani satrni dizayn qanaqa bo'lishini ko'rish uchun ishlatib ko'rish kerak, to'g'rimi? Uning ichida aniq kontentlar yozilmaydi. Oldin dizayn qilinadi, undan keyin kontentlar bilan to'ldiriladi. Ana shuna holatda lorem ishlatsanglar bo'ladi. Bemalol u xohishingizlar, ya'ni tushundinglarmi? Lorem deb tab tugmasini bossanglar, boyagi kitobni chap qo'l tepada turibdi. Tabni bossanglar, tugatib beradi sizlarga. Shuncha so'z kiritib berdi degan. Tushundinglarmi? Buni save qildim, keldim, refresh qilaman. Shuni ko'rsatmoqchi edim sizlarga. Agar satr sahifani enidan oshib ketsa, albatta pastga tushadi. Unga ber qoldirish shart emas. Tushundinglar. Faqat shu tugagandan keyin bitta ber qoldiraylik. Sababi shu xunuk bo'lib ketdi, qaranglar, oxirida laborum bilan tugadi. Bu badiiy qismida qo'shilib ketib qoldi bu. Save qildim, buni control R ni bosib refresh qildim. Qaranglar, bu chiroyli chiqdi. Endi qaranglar, buni kichraytiraman men. Ya'ni shuni katta qilaman. Qaranglar, katta qilganim sari satrlar kamayib boryapti. Tushundinglarmi? Kamayib borishining sababi nima edi? Satrga sig'magani uchun pastga tushgan edi. Satrga sig'gani uchun yana kamayib boryapti, tushundinglarmi? Buni 100% qilaman men hozir. 100% holatda shunaqa ko'rinadi sizlarga. Juda kichkina bo'lib ketdi yozuvlar. O'shaning uchun katta qilib ko'rsatyapman sizlarga. Chunki aytganimdek, telefondan ham o'rganishingiz mumkinligini hisobga olganim uchun buni kichraytirdim. Okay, tursin shu yerda. Yonida chiroyli bo'lib turibdi. Sal kichraytiraylik. Ko'rganingizdek, ya'ni satrga sig'masa nima qilar ekan? O'zi avtomatik tarzda pastga tushib ketaverar ekan. U sizlarni berayotganingizga qarab qolmaydi. Tushundinglarmi? Xo'p, endi necha daqiqa bo'ldi? Okay, davom etsak bo'ladi. Sal videolarni iloji boricha qisqa qilishga harakat qilyapmanki nima deydi, tushunishinglar oson bo'lsin. Videolarni alohida alohida ko'ringlar, o'sha mavzuga oid video bo'lsin deb. Faqat ba'zi birlar qisqa bo'ldi deb aytishdi, o'shaning uchun qo'limdan kelgancha uzunroq qilaman. Faqat iltimos, videolarni YouTube'dan ko'ringlar. Demak, bu badiiy qismi 1 2 3 larni yozdirdik. Okay, endi bizani ba'zi bir etiketlarimiz bor, tayyor etiketlar deyiladi. Tushundinglarmi? Tayyor etiketlar va tayyor etiketlar yani xuddi headga o'xshagan, badiiyga o'xshagan etiketlar va men hozir tayyor deganim sababi header etiketlar, o'zi to'g'rirog'i ismi header, ya'ni boshliq etiketlar. Boshliqlar uchun ishlatamiz va ularga dizayn berishimiz shart emas, ya'ni misol uchun font size'ini katta qilishimiz shart emas, o'zi avtomatik tarzda katta bo'lib kelgan bo'ladi. Tushundinglarmi? Va header etiketlari 6 ta H1, 2, 3, 4, 5, 6. Tushundinglarmi? 6 ta H etiketi bor ekan. H etiketi nima edi? Header etiketi, tushundinglarmi? Shunaqa deb yozsak bo'ladi. Header, tushundinglarmi? Boshliq etiketi. Shundan keyin keldim, men yozaman. H1 dedim. Ko'rdinglarmi? Tab tugmasini bosdim, tugatib berdi, ko'rdinglarmi? Va undan keyin shuni ichida yozishimiz mumkin. H1 etiketi deb yozdim. Va buni shundoq copy qilaman. Copy qildim. Tashladim. 6 marta tashladim, chunki bulardan nechta bor? 6 ta bor degandi mesilada bo'lsa. Shu holda shunaqa qilib o'zgartirsam ham bo'lar ekan. Okay, shunaqa qilamiz. H shuni shundoq ochiraman, 2 qilaman. Undan keyin xullas 3 4 5 6 3 4 5 6 bo'lsin. Albatta ichidagi yozuvlarni bizga ahamiyati yo'q edi, lekin biringlar ko'ringlar degan maqsadda yozib ketdim. H4, H3 etiket. Ko'rdinglarmi? H1 etiketi eng katta etiket, eng katta aka deb tushunsanglar bo'ladi. Birinchi tug'ilgan akani yosh katta bo'ladi-yu, shunga o'xshab qiyoslasanglar bo'ladi, eslash oson bo'lishi uchun. H1 etiketi dedim, shu yerda ham bitta yer etiket qoldirib ketaylik, chiroyliroq pastroq ochadi. Ya'ni ham H1 etiketini ichida H1 etiketi yozuvi bor. Tushundinglarmi? H2 etiketi ichida H2, ya'ni bir-biridan farqlay olishimiz uchun keldim. C
save qildim, saqlanib qildim, refresh tugmasiga bosdim. Qaraylik, bu yerdan katta-katta bo'lib ko'rindi. H1 etiketimiz nima degandim? Eng kattasi degandim. H2 kichkinaroq, kichkina. Tushundingizmi? Istagan joyingizda to'g'ridan-to'g'ri H etiketlar, ya'ni header etiketlarni ishlatib ketishingiz mumkin ekan. Tushundingizmi? Bu arada bu 230% bo'lib turibdi. Men 100%ligiga qaytaraman. 100% da H etiketlari shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Tushundingizlar degan umiddaman. Kattaroq qilib ko'rsataman sizlarga. Sizlar 100%ligida ishlasangiz bo'ladi, chunki kompyuteringizni oldingizda bo'ladi, o'zingizga moslab ishlatsangiz bo'ladi. Okay, menimcha bu mavzuni tushundinglar. H1 etiketi nima qilar ekan? H1 etiketi headerlar uchun ishlatilar, ya'ni heading uchun ishlatilar ekan. Etiketlarimizga hech qanaqa qulaylik bermasdan, ya'ni CSS ga o'tmadik, to'g'rimi? Font size'ni berishni bilmaymiz. Xuddi shu amallarni bajarish uchun, ya'ni font size'ni katta qilib kiritish va oson ishlatish uchun H etiketlardan foydalanishimiz mumkin ekan va bu boldda yozib beradi, qalinda yozib beradi. Shundaylar degan umiddaman. Xo'p, yana nima qilsak bo'ladi? Yana davom etsak bo'ladi endi. H etiketlarning ichida boshqa qiladigan unaqa ko'p narsamiz yo'q. Yana davom etib ketaversak bo'ladi. Bu arada shunga ham bitta yer qoldirib ketaylik. Ana ajratib olinglar degan maqsadda yozdim bu headerda. Xo'p, mayli, turilsin, hech narsa qilmaydi. Okay, shundan keyin keldim. Bu arada HR etiketi bor. HR, yumshoq HR, tushundinglarmi? HR dedim, tab tugmasini bosdim, qaraylik, tugatib berdi. Ikkitalik tugatib bermadi, bir martalik tugatib berdi. Ya'ni bittalik etiket ekan bu. Bu etiketni aniq esimdan chiqib ketdi, to'liq bo'lgan qismi aytib bermaysizlar, internetdan ko'rishinglar mumkin o'zi. Xullas, chiziq tortib beradi, tushundinglarmi? Nima edi ya buni? Qisqartma bo'lmagan holatda esimdan chiqib ketdi, xullas. HR dedim, qaraylik, save qilsam pastdan chiziq tortib beradi menga. Tushundinglarmi? Refresh qilaman. Pastda chiziq tortib berdi. Qaranglar, mana pastda chiziq turibdi. Xohlasangiz tepada ham ishlating. O'sha HR'ni copy qildim. Shu yerdan kelib ajratdim HR bilan. Qaranglar, save qildim. Keldim, buni refresh qilaman. Qaranglar, chiziq chiqdi bu yerda ham. Ko'rdinglarmi? Chiziq bilan ajratdim deb tushunsanglar bo'ladi. Bu birinchi blogimiz bo'lsin, bu ikkinchi blogimiz, uchinchi blogimiz pastdan yozilib ketaveradi. Tushundinglarmi? Shunaqa qilaman endi. Okay, endi ba'zi bir etiketlarimiz bor. Bu sahifani ichida, satrlarni ichida ishlatiladi. Xohlasangiz ularni ko'raylik. Shu yerda HR etiket qoldirdim, bitta H1 etiketi bilan. Shu headerni ham H1 nimaligini endi tushundinglar menimcha. Buni ham xohlasangiz H1 ichida yozib ketishim mumkin. Buni save qilib, refresh qilib, katta-katta tursin. Tushundinglarmi? H1 katta bo'lib ketdi faqat. Ikki qilaylik bunga. Refresh qildim. Header qismida bu, shu bear etiket kerak emas. Bu H1 etiketlarini, bu orada H1 etiketlarini o'zini pastga tushiradigan biyerga o'xshagan qulayligi bor. Tushundinglarmi? Qaranglar, H1 larni matak-matak qilib yozdim, faqat etiketni ichida bo'lgani uchun hamma etiketni, pastdi, I etiketi yoki span etiketlardan tashqari u etiketlarni hammasini pastga tushirish qulayligi bor o'zini. Qaranglar, tugagandan keyin men biyer qoldirmagan bo'lsam, pastga tushdi. Buni ham nazarda nazarga olinglar. Refresh qildim, qaranglar, header qismida H1 etiketlari bor. Shu yerdan yana bitta narsa yozaman. H1 etiketini ichida nima desam, bu mavzuni ismini nima deb bersak bo'ladi. Ixchamlashtirish. Ixchamlashtirish etiketlari dedim. Ixchamlashtirish etiketlari nima edi? Ixchamlashtirish etiketlari shu nima desam, ya'ni buni qanaqa qilib tushuntirsam sizlarga, sahifalarni ichida misol uchun Word'da ishlayotganimizda ba'zi bir nimalarni, yozuvlarni tagiga chizamiz, ba'zi bir yozuvlarni qishaytirib italik qilamiz, ba'zi birlarini bold qilamiz qalin bilan. Xuddi shu qulayliklarga ixchamlashtirish qulayliklari etiketlari dedim man. Sizlar boshqacha mavzu nomi berishingiz ham mumkin xohlasanglar. Okay, keldim. Birinchi navbatda ko'rishimiz kerak bo'lgani paragraf etiketi. Buni bitta save qilib ishlatib olaylik. Shu yerdan ko'ramiz biz hozir. Shunga ham ehtiyojimiz yo'q. Shu yerdan refresh qildim. Qaraylik, ixchamlashtirish etiketlari faqat H1 da bo'lmasin, bu H2 da bo'lsin. H2 da bo'lsin. Saturation. Okay, ixchamlashtirish etiketlari. Bu yerda sizlar xohlasangiz 100% qilib ishlatishingiz mumkin, farqi yo'q. Men shunchaki yonma-yon ko'rsatib ketay beringlar, vaqtingizni o'g'irlamaydigan maqsadda qilyapman. Okay, qaraylik, endi nima qilishimiz kerak? Endi bu ixchamlashtirish etiketlarini yozishimiz kerak. Faqat bu yerda narsa ko'rsatganda, misol uchun H1 yoki bo'lmasa J1 dedim, J2 dedim. Bu hech qanaqa ma'nosi yo'q. J1 J2 deb yozdim, shunchaki yozuv bilan. Xohlasangiz keringlar, kitob bir bo'lsin, bir bo'lsin, yoki kitob 2 bo'lsin. Refresh qilaman. Pastda qaranglar, kitob 1 bilan kitob 2 bor, to'g'rimi? Yonma-yon tushdi. Men bilan nima qilishim kerak? Bear etiketini ichida yozishim kerak. Faqat bear etiketidan ko'ra P etiketidan foydalanishingiz yaxshi. P etiketi nomi bilan paragraf etiketi. Hani biz yoshligimizda mavzu yozardik-ku, mavzuyimizni tepasida 42-chi paragraf bla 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 deb yozardik. Xuddi shu narsani o'zi. Tushundinglarmi? Ortiqcha narsa yo'q. Paragraf etiketi. Paragraf etiketini ichida men xohlagan narsa yozishim mumkin. Misol uchun, bo'yinikida yozishim mumkin kitob. Kitob bir dedim. Okay.
Bundan kopya qilib bu yoqqa tashladim. Kitob 2 deyman endi. Kitob 2. Bularni endi ko'ramiz qanaqa holatda bo'lar ekan. Refresh qilaman. Qaranglar, tagmatik turibdi. Faqat paragraf ham tepadan bitta joyda tashlaydi, ham pastdan bitta joyda tashlaydi. Esingizdan chiqmasin. Ham tepadan, ham pastdan bitta joyda tashlaydi. Okay, ko'rganingizdek, davom etishimiz mumkin endi. Xo'p, demak, yana qanaqa etiketlarimiz bor? Bu arada bold etiketimiz bor. P etiketini ichida yozib ketsam bo'ladi endi xohlagan narsamni. Xohlasangiz buni ham tagmatik qilib ichini to'ldirishingiz mumkin xohlagan narsangiz bilan. Ular ham 10 dedim, sublime'da ishlamas ekan. Birorta tekst olib tashlayman hozir bu yoqda. O'zimiz yozaylik misol uchun. Team red wolf team dedim. Wolf team dedim. Misol tariqa so'zim buni shunchaki sal uzunroq bo'lsin dedim. Okay, keldim, refresh qilaman. Red wolf team turibdi ko'rganingizdek. Men shu yerdan kelib red shu birinchi redni men qalinda yozmoqchiman. Tushundingizmi? Qalinda yozish uchun nima qilamiz? Bilasizmi? Bold etiketini ichida olib yozishimiz kerak. B etiketini ol, qaranglar, B deb yozdim, tab tugmasini bosdim tugatib berish uchun. Keyin buni shundoq kesib bu yoqqa tashladim. Tushundingizmi? Ya'ni shunda olib bu yoqqa tashladim. Xohlasangiz birinchi buni yozib, ichida keyin yozinglar, farqi yo'q uni. Nima qildik biz? Red etiketini bold qilgan bo'ldik, tushundingizmi? Ya'ni qalinda yozdirdik. Tushundingizmi? Shular qanaqa qilib qalinda bo'lsa, men hozir men bir redimni ham shunaqa qalinda yozdirdim. Sinab ko'raylik xohlasangiz. Refresh qilaman. Qaranglar, qalinga o'zgardi. Shu red bilan shu redning farqi o'zi o'rtada ko'rib turganingizdek, ya'ni xohlasangiz ishlatishingiz mumkin va buni eski usulini ham ko'rsatib ketaman sizlarga. HTML ning eski usuli bilan buni eski usuli strong. Strong kuchli degani bilasizlar. Strong dedim. Qaranglar, ochilish etiketi, yopilish etiketi, e'tibor qilinglar bu narsalarga ham. Tushundingizmi? Ochilish va yopilish etiketlariga. Hop, nima qildik? Refresh qilaman. Albatta save qilmadim, refresh qildim endi. Qaranglar, ikkita bir xil narsa tushdi. Xohlasangiz bold etiketi bilan, xohlasangiz strong etiketi bilan nima qilishingiz mumkin ekan? Yozishingiz mumkin ekan. Undan tashqari italik qilish uchun I etiketidan foydalanamiz. Tushundingizmi? Shu yerdan yozib ketaman men. I etiketi dedim. Okay. Shu yerdan tashladim. I etiketi bizga italik degani yangi usulda I deb yozasizlar. I iPhone da ketadigan I, tushundingizmi? I o'zbekchada I. I harfini yozdim, save qildim, qaranglar. Refresh qilaman. Qaranglar, shundoq ham men qishayganini ko'rdinglar. Wolf qishayib ketdi. Ko'rdinglarmi? Italik holatga o'tdi. Xohlasam bu ayni eski usulda italik deb to'liq qilib yozdirishim mumkin, to'liq qilib yozmaydi albatta. AM deb yozilardi. To'liq usul deymiz endi, eski usul deymiz, farqi yo'q buni. Qanaqa narsa desanglar, o'zingizlarning xohishingiz. Okay, qaranglar, buni IM etiketi bilan yozdim. Bu ikkalasi eski usuldan foydalanilgan holati, bu yangi usuldan foydalanilgan holati. Buni bittasini ishlatasizlar. Ya'ni shu kerak emas bizga, shu kerak. Nimaga o'rgatyapsiz deganinglarni eshitayotgandek bo'lyapman. Sababi bu etiketlarni qayoqdadir ko'rib qolsanglar nima ekan deb boshidan qotirib internetga kirib o'tirishingizni xohlamadim. Refresh qilaman. Qaranglar, team o'zgardi bu yoqda. Bu yoqda wolf edi, bu yoqda team o'zgardi. Ya'ni bir xil qilib o'zgardi deymiz. IM etiketi nima qilar ekan? Italik qilib berar ekan. I etiketini ham italik qilib berar ekan, berar ekan. Xo'p, undan tashqari underline etiketimiz bor. Underline etiketi pastdan chiziq tortib beradi. Ya'ni yozuvni pastidan, tushundingizmi? Wordda bu qulaylik bor, shundoq bossanglar ustidan tagidan chiziq tortib beradi yoki ustidan chiziq tortib beradi. Bu qulayliklar bizda ham bor. Bu qulayliklar U etiket orqali yozsak bo'ladi. U etiketini qaranglar, ochib yozdim va buning ichida bu U etiketida yozildi dedim. Bu arada qaranglar, misol uchun men bu yoqda hozir faqatgina bittagina so'zni o'zini italik qildim, xohlagancha so'zni italik qilishingiz mumkin. Misol uchun men shuni oxiriga ko'chiraman. Shundoq kesdim. Shundan ko'chirdim, qaranglar, oxiriga hammasi italikka o'zgarib ketadi. Refresh qildim. Qaranglar, hammasi italikka o'zgarib ketdi. Ko'rdinglarmi? Xohlasangiz butun so'zni, harfni, butun so'zni, ya'ni gapni o'zini kiritinglar, farqi yo'q, bitta harf kiritish majburiy emas. Qaranglar, bu yoqda u etiketi deb yozgandim, underline tagidan chizadigan etiket nima ekan, tagidan chizib berar ekan. Shu yerda ko'rinyapti sizga, xohlasangiz kattaroq qilay ham. Mana pastda bu etiketda, bu u etiketida yozildi degan yozuvni tagidan chizib berdi va buni eski usuli nimaydi, insert edi. Ins dedim, qaranglar, joyga tashladim. Bu u bu ins etiketida yozildi dedim. Xohlamasangiz yozishingiz shart emas albatta, lekin men yozdim. Refresh qilamiz buni. Qaranglar, bu xuddi yonidan tushdi, faqat tagidan chizib tortildi buni ham. Men xohlasam buni agar pastdan yozdirmoqchi bo'lsam, bu yer etiketidan foydalanaman. Ko'rdinglarmi? Bu yer etiketi nima uchun kerak bo'lar ekan? Refresh qildim. Qaranglar, pastdan yozildi. Buni ham tagida chizilgan. Bu ikkita etiket bir xil. Xuddi shular bilan shular bir xildek, bu ham bir xil, bu ham bir xil. Ya'ni o'rgatayotganim sababi eskini ko'rib qolganingizda bu nima ekanini boshidan qotirib o'tirmasligingiz uchun.
Ondan tashqari sub etiketleri var. Bu etiketler ne için işletiladi? Xo'p, o'zingiz ko'ringiz birgalikda. Bu etiketni ochib yotdim. Bu yerda nima deyishimiz mumkin? Misol tariqasida narxlarda yoziladi bu ko'pincha. Mana men misol uchun bu yerda misol uchun o'zimni ismini yozaman. Abdulloh aytdim misol tariqasida va shu Saudni familiyasini kichraytirmoqchiman. Tushundingizmi? Kichraytirish uchun men sub etiketidan foydalansam bo'ladi. Sub xohlasangiz subdan foydalanasizlar. Birinchi subni ko'rsataman. Okay. Taşladım. Refresh qilamiz. Hali pastda keldi. Subni darajaga ko'targan deb tushunsangiz bo'ladi. Inglizchada to'liq ismi chiqib ketdi. Sub, tushundingizmi? Sub deb yoziladi. Saud qaraylar, Abdulhayd kichkinaga ko'chib ketdi, tushundingizmi? Tepada yoziladi. Buni shunaqa holatda yozishimiz mumkin deb xohlasak, bu arada PSK'nin ichida yozilib ketgan sababi tagma-tag tushursin, yonidan ber qoldirmaydigan maqsadda qilyapman. Misol uchun nima yozishimiz mumkin? Misol uchun 100 120 dollar edi. Skit 120 dollar skitkada 200 dollar edi deyish uchun nima qilamiz biz? Buni nima qilishimiz kerak biz? Sub etiketini ichida yozishimiz kerak. Save qildim, refresh qilaman. Qaranglar, 120 dollar hozir sub anaqasiga ko'targanib 200 dollar. Bu skitka narxi bo'lish kerak. Ya'ni buni ustidan biz chiziq tortishimiz kerak. Chiziq tortish uchun del etiketidan foydalansak bo'ladi. Del etiketidan foydalansak bo'ladi. Etiketni ichida etiket ishlatishimiz mumkin. Shu yerdan keldim. Del dedim, qaranglar. Del delete degani, delete ni qisqartmasi. Tushundingizmi? Qaranglar, chiroyli qilib yozyapman degan umiddaman. Chalg'itmayapman menimcha. Subni kichraytirish uchun delni ustidan chiziq tortish uchun. Tushundingizmi? Save qildim, keldim, refresh qildim. Qaranglar, qanaqa chiroyli qildik. Ko'rdinglar? 200 dollar skitkada 120 dollar. Tushundinglarmi? 200 dollar eski narx edi, uni ustidan chizib qo'ydik biz. Bu arada shuni ham shunaqa qilib yozib ketdik. Tushunishingiz oson bo'lishini yozyapman buni. X dedim. Undan keyin sub desak bo'ladi. Shu yerda 2 deb ketdim va yana bitta X dedim. Bu yerda sub deyman, bunga 2 deyman. Bitta sub bor, sub tepada chiqarib bersa, sub ildiz ostida, pastda chiqarib beradi. Ildiz ost deyiladimi, aniq bilmayman. Pastda chiqarib beradi, tushundinglarmi? Qaranglar, save qildim buni. Kelib refresh qilaman. Qaranglar, bittasi X ni darajasiga ko'tardi, yana bittasi X ni O'zbekistondan aniq esini chiqib ketdi. Aytib bermaysizlar, xullas shu pastga tushirib berdi, tushunsanglar bo'ladi. Tushundinglarmi? Bu ikkita usulni xohlagan usulingizdan foydalanib, nimadir amalga oshirishingiz mumkin. Va undan tashqari yana bitta etiketimiz bor, small etiketi. Small kichraytirib beradi. Xuddi shu sapni o'ziga o'xshab ketadi pastda. Kelinglar, shu yerda etiketini ichida yozib ko'rsatib beraman. Nima desak bo'ladi? X yoki bo'lmasa bu small da yozildi. Yozildi deymiz va smallni o'sha etiketni ichida yozib yozmoqchiman, tushundingizmi? Nima deymiz bu yerda? Small deymiz va shuni yopamiz. Small etiketini ochdim, yopdim va ichida small yozdim, tushundingizmi? Save qildim, keldim, refresh qilaman. Qaranglar, smallni kichkinada yozgan. Budan ko'ra anchagina kichkina, tushundingizmi? Small deb yozsanglar bo'ladi, xohlasanglar kichraytirish uchun yoki masalan ustidan belgilash uchun markerdan ham foydalanishingiz mumkin. Mark etiketi bor, o'shandan nima qilishingiz mumkin ekan, foydalanishingiz mumkin ekan. Demak, mark etiketini ko'rsatib ketdim, P etiketini ichida yozdim. Bu mark etiketida yozildi dedim. Bu menga o'xshab bunaqa narsa yozishingiz shart emas. Iloji boricha ko'proq yozinglar. Klaviaturaga qo'lingiz qancha tez kelsa, kodinglarni yozishingiz shuncha osonlashadi. Tushundinglarmi? Agar men bilan birgalikda shu darsni qilgan bo'lsangiz, qaranglar, uje birinchi kunning o'zidan 60 satrlik kod yozdinglar. Inshaalloh, ya'ni sekin-sekin xudo xolasa qolganini ham ulab ketasizlar. Qaranglar, 60 satrlik kod yozibmiz hozir. Ko'rdinglarmi? 60 satrlik kodimiz bor hozir. Ya'ni xursand bo'lishingiz mumkin. Dasturlashga birinchi qadamni qo'ydinglar, sekin-sekin hammasini o'rganamiz. Okey, bu yerda qaranglar, mark etiketini ichida nima qanaqa o'zgarar ekan, buni ko'raylik. Mark dedim, shundoq kesaman, shu yerdan tashladim. Mark shunday ustidan belgilaydi-yu, biz ham anaqa markerlarimiz bo'ladi-yu, marker orqali belgilaymiz. Shuni o'zi save qildim, kelib refresh qilaman. Qaranglar, bu mark etiketida yozildi deb chiqarib berdi. Ko'rdinglarmi? Va buni xohlasam butun so'zlarga qo'yishim mumkin. Oxirida qo'ydim, qaranglar. Ya'ni ochilish etiketi bilan yopilish etiketini orasidagi narsalar o'sha etiketga tegishli bo'ladi. Tushundinglar degan umiddaman. Save qildim, refresh qilaman. Qaranglar, hammasini belgiladi. Bu ham qolib ketibdi. Buni ham belgilashim mumkin. Farqi yo'q menga. Bosdim buni ham. Refresh qilaman. Qaranglar, hammasini belgiladi endi. Tushundinglarmi? Bu unaqa hammasida ishlatiladigan etiketlarga o'xshamaydi. O'shaning uchun ba'zi birlarida ishlatib ketyapman. Refresh qildim. Ya'ni sizlar xohlagancha etiketda ishlatishingiz mumkin. Buni ham aytganimdek. Xohlasanglar hammasiga qo'yishingiz mumkin. Bunda ham hammasi ishlaydi. Hammasini kichraytiradi. Da yozildi ham kichraydi. Qaranglar. Refresh qildim. Qaranglar, buni ham kichraydi. Xo'p, bu birinchi darsimiz bo'ladi. Bu birinchi darsimiz uchun yetarli deb hisoblayman.
Uje menimcha bir soatga yaqinlashib qoldi. Bu birinchi dars uchun yetarli. Men sizlar uchun pastda Sublime'ni linkini qoldiraman. Mayli, hozircha Sublime'da ishlab turinglar. Kelasi videomizni kutinglar. Kelasi videomizda Visual Code'ni Windows uchun install qilishni, yani o'rnatishni ko'rsatib ketaman. Va u bilan birgalikda ham kod yozishinglar mumkin. Visual Code'dan anchagina osonroq, Sublime'da sal qiyinroq men uchun. Visual Code'dan anchagina osonroq. Keyinchalik backend'ga o'tsak, Web Storm'dan foydalanamiz. Çünkü frontend için bunaqa katta qulaylik yok. Visual Code'dan foydalansak bo'ladi. Okey, demek nima-nimalar o'rgandik, bu haqida ozgina to'xtalib o'taman. HTML etiket, umuman HTML nima ekanligini o'rgandik. Undan keyin HTML etiketleri yoki tag deyishilar mumkin, farqi o'sha haqida o'rgandik. Bir dunyo narsa qildik bu yerda. Lorem qanaqa qilib yoziladi, uni o'rgandik. BR, ya'ni brick line etiketini o'rgandik. Undan keyin HR tagdan chiziq tortishni o'rgandik. H etiketlerini, yani header etiketlerini gördük. İhçamlaştırıcı etiketlerinin içinde P etiketi, bold etiketi, italic etiketi, strong etiketi, EM etiketi, bu ikilisi bırakınlarsa. Bundaki tagi de underline kılıp çizik tortuş için ve insert bu yam tagiden çizik tortuş için ikilisi yam bırakılı etiket. Bulanı gördük. Sub etiketini, delete etiketini, sub etiketini, small ve mark etiketlerini gördük. Şuna kadar hesaplayacağım. Bu sayıda kendimde bir 15 tane arttı etiketlerimiz. Deb hisoblasak bo'ladi. Bu arada shularni nimaga ko'p tushuntirmadim, bularga keyin to'xtalamiz. Qaranglar, shu etiket bo'lsa, buni ichidagilari argumentlari, parametrlari deyiladi. Tushundinglarmi? Hamma dasturchi har xil aytadi. Xohlasanglar argument deyishingiz mumkin, xohlasanglar parametr deyishingiz mumkin, farqi yo'q. Sekin-sekin o'rganib ketasizlar. Xohlasanglar hozircha shuni yozmasanglar ham bo'ladi, lekin mayli, tursin sizlar uchun. Keyin men bu kodni GitHub sahifasiga yuklab qo'ygan bo'laman. Sizlar bittagina linkga bosish orqali GitHubda borib bu kodlarni olishingiz mumkin, ishlatishingiz mumkin. Faqat GitHub nima edi degan savol mumnaqa so'roq chiqqan bo'lishi mumkin tepadan. Xavotir olmanglar, uni ham vaqti keladi, tushuntirib ketaman. Hozircha men qilayotgan narsalarni xuddi o'zini mantiq bilan tushunishga harakat qilinglar. Savol tug'ilsa, birinchi navbatda o'zingizlar ishlatinglar. Ana undan keyin kommentga yozinglar, men qo'limdan kelgancha javob beraman. Va aytganimdek, bularning hammasini YouTube'dan ko'rishga harakat qilinglar. Bunga o'xshagan darslar tugamaydi. Bu darsim shunchaki boshlanish, HTML uchun boshlanish darsi bo'ldi. HTML nima ekanligi haqida gapirdik. Kelasi darsdan HTML etiketlarini o'rganishga harakat qilamiz va 4 yoki 5 ta darsda HTMLni tugatamiz. Professional darajada hech narsa qolmaydi, hammasini tugatamiz va undan keyin CSSga o'tamiz. CSSdan keyin Bootstrapga o'tamiz. Bootstrapdan keyin responsive designni ko'ramiz. Undan keyin bilmayman, boshqa narsalar qo'shamiz, JavaScript qo'shamiz, jQuery qo'shamiz va hokazo. Tushundinglarmi? Xo'p, video yoqdi degan umiddaman. Video yoqqan bo'lsa, o'rganish maqsadida qilyapman bularni hammasini, sizlarga o'rgatish maqsadida. Ularni yaqiningizlar bilan ulashinglar, bilgan guruhingizga tashlanglar, Telegramda bo'ladimi, Instagramda bo'ladimi, linklarni ulashinglar. Ular ham ko'rsin, ularni ko'rgani sizlarga ham foyda, menga ham foyda. Ko'proq dars chiqadi ularni ko'rgani bilan birgalikda ko'proq dars chiqarishga harakat qilaman. Qancha ko'p dars chiqarsam, sizlar shuncha tez o'rganasizlar. Tushundinglarmi? Ya'ni hammasini shunchaki tashlab ketmayman, ba'zi bir narsalar qolib ketmaydi, professional darajada to'liq o'rganasizlar. Tushundinglar degan umiddaman. Okay, boshqa qiladigan ish yo'q menimcha. Bularni hammasini o'rganib bo'lsanglar, fikrlarni kommentlarga yozinglar, balki nimadadir xato qilayotgan bo'lishi mumkin, ekranim boshqacharoq bo'lishi mumkin yoki sizlar Windowsda o'rganib qolgan bo'lishingiz mumkin. Mana ogohlantirishlarni o'zi yetadi. Men qo'limdan kelgancha ogohlantirishlarga qarab videolarimning shaklini o'zgartirishga harakat qilaman. Okay, meni tomosha qilganingiz uchun sizlarga rahmat. Sizlarga menga rahmat aytmoqchi bo'lsanglar, kommentga yozinglar. Shu bilan kelasi darsda uchrashguncha xayr. Pastda bergan linklarimdan foydalanib kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Kelasi darsda uchrashguncha xayr.